Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal xəbərlərimizi görüş onlarını qızıqan qarşılamız. Mən Abdullah Yılqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulub atqan kün tərtikdiki xəbərlərini huzur onlara olsun ışıqdırışımız. Qənəmsə diqqətlər ekranımızı bolsun. Şərq Türkistanda sinğə elinğən körünüşlər vəziyyətinin nəhayət iğir ikənligini körüstüb bərdi. 12 aprel ijtimoiy taratquvlarda tarqalgan Sharqiy Turkistonning Yakan, Kuchar, G'ulji qatorliq shaharlarda tartilgan sinliq ko'rinishlar Sharqiy Turkiston xalqining ig'ir kunlarni boshdan kechirayotganligini ko'rsatib berdi. Sharqiy Turkistonning Kuchar noyisida ko'rsatilgan singa asoslanganda yo'llarda, ko'chalarda odam va mashinalar noyiti oz qolgan. Kusan qadimiy shahri atrofidagi yezilarmo cho'ldarab qolgan. G'ulji shahrida tortilgan silliq ko'rinishdimi, G'ulji shahri bo'yicha avat hisoblanadigan Toshko'vrik oyog'i mahallasidagi ko'chalarda oyog'i uzilmaydigan kishilardan ozroqmi asar qolmaganligi. Shahar, mahalla, kanitlarningmi odamsiz rayonga aylanib qolganligi ko'rsatilgan. Qadimiy shahar Yakan ko'rsatilgan sindi bo'lsa, Yakanning Oltin O'rdi darvoza atrofi va Oltin masjidning oldi singa elingan bo'lib, Oltin O'rdi atrofi Yakan noyisi ichidagi eng avat joylardan bo'lib, Hatta yerim kechigacha odam uzilmaydigan sayohat o'rinlarining biri hisoblanadi. Mazkur sin Xitoy tajovuzchilarining xalqni jazo lageri va turmalarga qamab, avat shaharlarni, oilalarni vayron qilganligini, Sharq Turkiston xalqining simvollik madaniyat so'rinlariga buzg'unchilik qilib, Xitoycha tusga o'zgartib bo'lganligini isbotlab bermoqda. Singa ilingan bir avat shahar ikki nohiyadagi odamlarning yo'q bo'lib cho'ldarab qolishi Bunundan ilgari xalqaro muxbirlari egilgan isbotlarga asoslanganda, singa elingan bir avat shahar ikki nohiyadagi odamlarning yo'q bo'lib cho'ldarab qolishi, bunundan ilgariki xalqaro muxbirlari egallagan isbotlarga asoslangan asosda, Xitoy tajovuzchilari tutqun qilgan xalqimizning sonini 5 milliondan ortiq deyishga bo'lganligi faraz qilinmoqda. Xalqaralıq mədəniyyət tunuşturuşu fəaliyyətində Uyğur mədəniyyəti namayan qılındı. 12 aprel Avstraliyada ötküzülgən Xalqaralıq mədəniyyət tunuşturuşu fəaliyyətində Uyğur xanım qızları Uyğurlarının mədəniyyətini tunuşturdu. Avstraliyada yaşayatqan xanım qızlar alahaydı təyyarlıq bilən qatnaşqan bu mədəniyyət körgəzməsigə Uyğurlardan çıxan məşhur şəxslərinin sürətləri, Uyğurlarının örüb adəti əks etdirilgən sürətlər, Uyğurlarının kiyim-keçək mədəniyyətini əks etdirdigən hər xil doppa, konvoy köynək Aile jabduqları körgazmaga qoyulup, Uyghurlarının özgeçe mədiniyeti namayan qilindi. Paaliyyatdi yana Xitay tajavuzcilerinin Sharq Turkistan xalqı üstüdün yürgüzü batqan Asmina Siya qilish, qırgın qilish cinayetleri əks ettirilgən suretleri körgazmaga qoyulup, Sharq Turkistan'nın hazırqı vəziyeti tunuşturuldu. Uyghurlarının yemek içmek mədiniyeti süpitide sanza, polo qatarlıq yemeklikler tayarlanıp, ziyaretki kelgelerinin qızgın alqışıga erişti. Erzincan'da Şarkı Türkistan'ın hazırkı vəziyyət əhvali tunuşturuldu. 12 Mart Şarkı Türkistan Yeni Nesil Hareketi Reisi Dr. Abdusalam Taklamakan, Türkiye'nin Erzincan vilayetinde Şarkı Türkistan'ın hazırkı vəziyyət əhvalini tunuşturdu. Paaliyyatını İnsani Yardım Vakfı İHH'nın Erzincan şöbüsü uğurlaştırgan bulup, Şarkı Türkistan Yeni Nesil Hareketi Reisi Dr. Abdusalam Taklamakan təklifle katlaştı. O paaliyyatta Şarkı Türkistan'ın umumi vəziyyət əhvali, Sharq Turkiston xalqining har xil tökmatlari bilan lagerlarga tutqun qilinayotganligi, Xitoyning atalmish qo'shmoq tuqqan siyosatini yo'lga qo'yib, xalqni uylarda nazorat qilganligi, hatto ota-onasi lagerga tutqun qilingan farzandlarni oilasi va tuqqanlaridan ayirib, bolalar lagerlarida Xitoy qilib tarbiyalashga boshlaganligi qatorliqlarini tafsilotli tunishtirdi. O'qish bitirgan Xitoylar Sharq Turkistonga avatilmoqda. Atalmış Şinjan gezinin 11 aprel bergen xabirde məlum buluşça, Xitay tajavuzcileri uqış pütürgen Xitaylarını Şarkı Türkistan'a berib xizmetki uğruluşuqa səpərver qilishqa başlayan. Xabirde Xitay Komünist Yaşlar İttifaqı Mərkezi Komiteti, Xitay Maarif Ministerliki, Maliyyə Ministerliki, Kadırlar Ministerliki qatarlıq orqanlarının birlikte Xitay ölkülerde uqış pütürgen Xitaylarını pilallıq halda Sharq Turkistonda lager va turmalarga qamalgan Uyg'ur amaldorlar va ishchi xizmatchilarining o'rnini to'liqlash hamda Sharq Turkistonni Xitoylashtirish uchun vatanimizning har qaysi viloyat, oblast, shahar va nohiyalariga berishqa safarbar qilish faoliyatining boshlanganligi. Bu yillik plan 4000 nafar o'qish bitirgan Xitoyni Sharq Turkistonga o'rinlashtirish ekanligi.
tizimlash vaqtining 6-nji oygacha davomlashadiganligi bildirilgan. Xabarda yana Sharq Turkistonga berib ishlashni tanlagan Xitoy o'quvchilarining turmush, yotoq, tomoq qatorliq har qaysi jihatlarda e'tibor berish siyosatlari va qo'shimcha yordam pullaridan bahramand bo'lganligi alohida ta'kidlangan. Egilnicha Xitoy 2017 yildan boshlab hozirgacha Sharq Turkistonga o'rinlashtirgan Xitoy o'quvchilarining soni 20 mingdan oshgan. Shukrat Mutallipovning biologiyalik tajribada Xitoy bilan hamkorlashayotganligi g'ulg'ul qo'zg'adi. O'zining g'ol hujayra sohasidagi bo'sish xarakterlik natijalari bilan Amerika va Yevropaning tabiiy fan sohasi tunilgan Uyg'ur olimi Shukrat Mutallipovning Xitoy rejimi qurib bergan tajribaxonada Xitoy olimlari bilan birlikda gen tajribasi qilayotganligi haqidagi xabar necha kundan buyon g'ulg'ul qo'zg'amoqda. Erkin Asiya radiosida bu vaqtda berilgan xabarga uning singlisiningmi fikr bildirib, aksining qilayotgan ishlaridan rozi emasligini bildirishi xabarni texamo yuqori palliga chiqardi. Tunugunki xabarimizda bu xabarning birinchi bo'ligini anglatgan edik. Bugun davomini diqqatingizga sunamiz. Shukrat Mutallipovning singlisi Uyg'ur olima Maysam Mutallipova radioning ziyoratini qabul qilib mundaq dedi. Men uning, ya'ni Shukrat Mutallipovning mushundoq ishlarni qilayotganligini anglagan. Esimda qolishicha bu ishlar 2015 va 2016 yillari boshlangan. Shu vaqtda Xitoy rejimining uningga maxsus bir tajribaxona ochib berganligini, buni xususiy institut degandek nomda atiganligini anglagan edim. Ammo Xitoyda rostinli hukumatning boshqaruvida bo'lmaydigan mushxildagi xususiy tadqiqot o'rinlarining bor yo'qligini so'rasangiz, men buningga bir narsa deya olmayman. Xitoyda Xitoy kompartiyasining qo'li tegmaydigan biror shayining borligidan bahmu gumondiman. Demak, bundaq ahvolda Xitoyda tadqiqot bilan shug'ullangan odam jazmanki o'z tadqiqotini Xitoy rejimi uchun qiladi. Yana kelib, Xitoy rejimining kontrolligida bo'lmaydigan hech narsa bo'lmaydi. U Shukrat Mutallipov ana shundoq bir muhitda ishlayotdi. Radio bu to'g'risida Shukrat Mutallipovning fikrini elish maqsadida uning bilan aloqalashishga ko'p qitim tirishgan bo'lsa-mu, oxiri u hozir ishlayotgan Oregon sog'lomlik va tabiiy fan universitetining axborot ishxonasi Shukrat Mutallipovning bu masala haqida ziyoratni qabul qila olmaydiganligini bildirgan. Ammo Shukrat Mutallipovning havolasi bo'yicha u shaxsan yozib chiqqan yozim bayonotni radioga avatgan. Bu bayonotda Shukrat Mutallipovning mundaq mazmundagi so'zlari ko'zga chalinadi. Bir Uyg'ur avlodi bo'lib sifatim bilan Uyg'urlarning asollik millat sifatida ziyonkashlikka uchrayotganligi haqidagi xabarlardan to'liq andikmoqdaman. Men xalqaradagi rahbarlarni Uyg'urlarning haqlari va erkinligini qo'g'dash ko'rishini davom ettirishga da'vat qilaman. Mening bir olimlik salohiyatda tadqiqot bilan mashg'ul bo'lishim insoniyatning umumiy hayotlik sifatini yaxshilashni nishon qiladi. Hozirgi zamon fan tadqiqoti o'xshamagan orqa ko'rinish va davlat ta'valligidagi ko'plagan olimlarning hamkorligini talab qiladi. Shuning uchun ko'plagan davlatlardagi tadqiqotchilar bilan, jumladan Xitoydagi olimlar bilan hamkorlashib xizmat qilyapman. Radio Maysamdan Shukrat Mutallipovning nima uchun Xitoyda ishlashni tanlaganligi haqida so'rganida, u buningdagi bir muhim sabab qatorida inson g'ol hujayra tajribasida zarur bo'lgan, shuningdek ayollarning tuxumdonidan elindigan ayollik tuxumining manbasini tilga olgan. Maysam so'zida endi u nimishqa Xitoyda ishlaydi deb so'rasangiz, u tadqiq qilayotgan inson to'ralmasi tajribasida inson tuxumi ko'plab ishlatiladi. Bu narsalarni tepish bu joyda masalan Amerikaning o'zidimi uncha oson emas. Bar bo'lganlarimi Amerika hukumatining intayin qattiq bo'lgan munosabatlik belgilimlari bo'yicha elinishi lozim. Buningda o'zining tuxumini hadiya qilguvchi ayollarning ruxsati elinishi, shuning bilan birlikda ko'plagan jadvallar to'ldirilishi lozim bo'ladi. Qandaqli bo'lsin, meningcha bu ishlarni mushundoq bir tartibda bejirish bakmi muvofiq. Chunki har ikki taraf o'zining nima qilayotganligini bilishi lozim. Bo'libmi o'z badandan oshxildagi moddalarni taqdim qilguvchi ayollar o'zlari taqdim qilgan bu moddalarning nimaga ishlatilganligini bilishga haqli. Ammo Xitoyda bu ishlar bakli oson. Chunki Xitoyda bu vaqtda qattiq ijro qilinadigan hech qanday belgilama yo'q. Ijtimoiy taratqulardagi ba'zi yozmalarda Shukrat Mutallipov Xitoydagi tajribaxonada ishlatilayotgan inson tuxumlarining lagerlarga qamalgan Uyg'ur ayollaridan ilinayotganligi qayd qilindi. Radio bu masala haqida Maysamga savol qo'yganda, u buningga hozir o'zining qo'lda isbot yo'qligini, Xitoyning hozirgi siyosiy sharoitida buni tekshirishning mumkin emasligini, Xitoylarning bu tajriba materiallarining manbasi to'g'risida Shukrat Mutallipovga hech narsa demaydiganligini bildirdi. Bu xabarning davomini dushanba kundagi xabarimizda davomli diqqatingizga sunamiz.
Microsoft tədqiqat temalarının Xitay rejiminin uyğun Xitaydakı bir universitet bilen birleşip elip bargan tədqiqat temaları Xitay rejimi tarafından uyğurlarını nazarat ve taqib qilish üçün işiltilgan bo'lishi mumkinligi ilgari sürülmekte ve ciddi qudg'uli payda qilmoqda. Fransiya agentligining xabar qilishicha, yaqinda Microsoft shirkatining Xitay armiyasiga qarashliq bo'lgan Xitay davlat mudofaa universiteti bilan oz deganda 3 tadqiqot temasi ustida hamkorlashganligi o'tirg'i chiqdi. Bu vaqa Amerika shirkatlarining Xitoydagi ta'qib sistemasiga bevosita yoki vositalik holda shirik bo'lish masalasini yana bir qatim o'tirg'i so'rab chiqdi. Ma'lum bo'lishicha, bu hamkorlik turlari yuz tonish va uni analiz qilish, shunaqlik kompyuterda grammatikalik tahlil yurgizish orqali tordagi mazmunlarni tushunish qobiliyatiga ega bo'lish qatorliq bir qancha xil sun'iy idrok texnikalarini o'z ichiga oldi ekan. Amerikadagi Mercator tadqiqot institutining tadqiqotchisi Helena Ligarda Fransiya agentligiga qilgan so'zida Xitoyning yuqorida ismi tilga olingan texnikalarni Sharq Turkistonda bostirishlari uchun ishlatayotgan bo'lish ehtimolligi intayin yuqori degan. U yana bundaq yuqori darajalik texnikalarning Xitoy armiyasini texnika jihatdan zamonaviylashtirish va uchurlashtirishni tiziltib, ularning 2049-yilgacha dunyodagi eng ilg'or armiya bo'lish nishoniga yetishini tiziltadiganligini eskartgan. Microsoft shirkati bu vaqtda axborotlarga qaytirgan inkasida o'zlarining texnik taraqqiyoti uchun butun dunyodagi olimlar bilan hamkorlashganligini bildirgan. Xitoyga gen uchurini ratlash uskunasi setib bergan Thermo Fisher shirkatining vaqasidan keyin ko'plagan Amerika siyosatchilari Amerika texnik shirkatlarining Xitoy bilan o'rnatgan hamkorliklarga qarata davlat kontrolligini oshirishning zarurligini ta'kidlab kelmoqda. Uyg'urlarga munosabatlik ikki qonun loyihasida mana bu masala alohida ta'kidlangan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh ayatki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobiy Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.